Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz. Gidravlika, super salon, ha? Motorni holati qanaqa, akajon? Xarajat, moyish. Xarajat qanday darajani barter? Nalich faqat, dokumentlar? Bo'ldi. Nomer ber. Bitamiz 2007 yil. Bu qanaqa sonus, donus? Sonus qo'ying. Nima san? Obunachilardan xudo qilasa, ha? Moshina qimmat, hammasini Surxondaryoga olib ketasiz, nima bo'la qildingiz? Nima moshina ko'ryapmiz? 1-2. Nexia bir, normalisidan olaman. Doimiy bosh og'riqlari, revmatizmni davolashda immunitetni oshirib berish va ko'rishni tiklash, butun organizmni восстановление qilib beradigan Alhadiya mahsulotlaridan xarid qilishingiz mumkin. Soch soqol o'stirish uchun minoksidil mahsulotlari 5-10-15%gacha, me'da qurtlaridan 100% xalos bo'lish uchun semirtirish mahsulotlari va sport pitaniyalarini xarid qilishingiz mumkin va o'zingizga kerakli bo'lgan joynamoz, taspe, misvo, zamzam suv, atir, barcha mahsulotlarni xarid qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, akalar, charchamayapsizlarmi? Akalar, yomg'irda 17 may 2023 yil sanasi bilan Chiroqchiga yetib kelganmiz akalar. Moshin bozorga yaqinlashib qoldik, lekin yomg'ir anchagina tezlashmoqda. Kutamiz, qo'ldan kelgancha qani bozor qanaqa bo'ladi, bozordagi vaziyat qanaqa. Qo'ldan kelgancha hamma moshin narxlaridan ko'rsatib bir qator o'taveramiz. Chiroqchi moshina bozoridan siz kutgan, so'ragan ajoyib videoroliklar. Bu qism akalar Nexia 1 narxlari bo'ladi. Nexia 1 ishqibozlar uchun. Qo'ldan kelgancha podpishka qilib turinglar, videoga bitta like qoldiringlar, kommentariyada izohlarda o'z fikrlaringiz, xato kamchiliklar hamma-hammasini yozishlaringiz mumkin. Like, comment, obuna, podpishka qilib turgan hammaga rahmat. Nexia 1 qatori bu. Qolgan moshin narxlari ham haftaning yakuniga qadar kanalga yuklanadi. Bizdan uzoqlashmanglar, qo'llab turgan hamma-hammaga rahmat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Chiroqchi mashina bozoridamiz akalar. Videorolikni ichkaridan kirib boshlaymiz. Like, comment, obuna. Maksimal darajada do'stlaringizga tarqatib videorolikni like'larni bosib qo'llab turinglar. Biz hammasini narx-navosini Nexia 1 qatoridan xullas so'rab, ruxsat bersa, polni ko'rsatib o'tamiz. Bo'lmasa, narx-navosi qanaqa? Hammasini ko'rsatib bir qator qo'ldan kelgancha o'taveramiz. Xullas, Chiroqchi mashina bozoridan Nexia 1 qism qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'taveramiz akalar. Montaj bo'ladi akajon. Nexia 1 nima akajon? Necha ekan yili? Xo'p, 2007 obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin. Donus 1.5 konditsioner gidravlika, super salon, ha? Motorni holati qanaqa akajon? Xarajat, moyish. Xarajat yo'q, xudo xolasa. Hadoylar. Bo'ldi akajon. 4 ta pachka balon taqilgan. Qayerdagi boshqa mashina? Kitobni moshinasi. Tirikchilik dehqonchilik qanaqa sizda? O'zida moshinangiz, ha? Xo'p, motorda shu yo'q, hadoyda shu yo'q. 4 ta pachka balon taqildi. Xo'p. Yo'llar. Kraska qanday ekan? Kraska stoptozi. Ko'rish o'rtini. Assalomu alaykum. Xo'p, radnoy obshipkada turibdi. Zenalar bitta rezin tashab qo'yilgan ekan. 177 000 km tavili. Ko'ringlar, chotki kissasida yanada. Marhamat, Nexia 1 ishqibozlari, Nexia 1 so'ragan akalar. Qanchani ko'rdi boshliq bo'lib bitmagani? Chiqqan narx bermagani? 5750 berilmadi. 5750 ga sotilmabdi. Yashamiz, o'g'lim. Xo'p. 5750. Qanchalik qolibdi boshliq bu endi? 6000 taqalgan joyi, ya? Variant darajani barter. Nalich faqat, dokumentlar? To'g'ri. Nomer berib qo'y. 91-212-40-01. 91-212-40-01. Rahmat, charchamang, bozoringiz bersin. Akalar, ko'ringlar marhamat. Tiniq Nexia 1 nomerini olib qo'ydik. Qiziqqanlar bo'lsa, ko'rib bemalol o'tiringlar. Marhamat, biz davom etamiz. Kimdan ekan oq akalar? Necha akajon yili? 2007. Xo'p, 2007 Nexia 1 bilan davom etamiz. Qanaqa gazi bormi? Metan 100. Donus 1.5 konditsioner gidravlika. Salon supermi? Super salon. Metan nechtaligida? 100 talik. 100 talik metan. Qanaqa motor, hadovoy sostenasi? Normal. Ishlaydimi konditsionerlar? Konditsioner 3
Furyon. Bir qara olish kerak, bu yoq yo'q deni ketaveradi. Xo'p, qayerdagi boshqa mashina? Shahrsabz deb mashina. Tirikchilik, dehqonchilik qanaqa sizda vaziyat? Dehqona xullas, o'zingiz mashinangiz. Dehqonni 299 ming yurgan, motorlama o'ymaydimi? 15 ming bo'ldi, kolsa o'tkazdim. Kolsa o'tkazib yubordingiz, 15 ming km bo'ldi. Xarajatli yo'q-a, moyib, bunaqa shiy yo'q demak. Haydab yurganingiz bilasizki bari. Ko'chaning eshiklari nimasi, gullagan joyi pitnochalar. Pitnochalar bu kraska. Suyak qanaqa asosiy, oldi orqa. Ko'rib tekshirib ustasi bilan, ha? Ko'rishyapsizmi? Ta, 100 talik dedik-a. Mana radnoy turibdi. Bo'ldi, taglarni qisib qo'yalik, taraflarni. Sal gullagan joyi bilan qasdi. Tagi nima? Lekin mana butun turibdi. Butun. Tekshirib, bemalol ko'rsatsin, bo'ldi. Tangiga serpilgan. Qanchaga bermadingiz, boshliq? O'zi, bu gangi bor, aytavering, tanish bilish qonun. Shunga qarab so'rashadi, qiyin bo'lmaydi deysiz. 50 54 millionga sotmagansiz. 54 ustiga qancha qo'ysin? Ko'pmi hali? Savdosi bor. Variant davizani barter qanaqa? Narxda nomer berib qo'ying. 99lik 679 93 29 93 29 rahmat charchamang bozoringiz bersin. Obunachilar ko'ringlar Nexia 1 shu bermagan ustiga akamizga bir qism qo'shinglar dehxonaga akamiz tirikchilikda emas. Xullas chiroyli qilib sotdilar. Nomerini olib qo'ydik. Biz davom etaveramiz. Sizdan boshlar Nexia 1. Kimdan ekan? Savdo bo'lyaptimi? Savdo bo'lyaptimi ekan bu? Bu Nexia 1. Sura bu telik buni. Savdo bo'lyaptimi akalar? Xo'p, mayli. Nexia 1. Nechiga akalar buni yili? 99. 99dan boshna? Xo'p, 99 sonus. Gidravlika bez konditsioner propan. Propan gaz balonmi tabletka mi qanaqasidan? Balonda. Qanaqa motor xadovoy sasta yana? Charchagan xadovoy. Xadovoy charchagan motorchi. Moy yemaydimi? Xarajat yo'q demak. Motor xadovoy charchadi deb aytib ishib sotyapti akamiz. Motor lekin moy yemaydi. Marhamat. Nima deyapti bu? Farrel ham qo'yib yuborasiz ikkita orqaga yangi. 35 millionmi? Qanchaga sotmadingiz? 30 ga yo'q, qayerdagi mashina? Chiroqchining mashinasi 30 millionga sotmabdi akamiz. Oh. Nima bo'ldi bu? Bunaqa chiroqchida faqat. 30 millionga bitmabdi. Kalitdan bagaji. Sardorbek bu yomg'irda ham turmaydi. Charchamasizmi? Assalomu alaykum, charchamasizmi? Mana to'xta bo'lamiz yomg'irga akajon. Hamma kutyapti, Nexia 1 olamiz deb. Telefon nomerini deb aytib qo'y. 30 ga bermagansiz, bir nima qolsa gaplashamiz. Nomer berib qo'ying. 99lik. 054 1930 1931. Variant ajdan barter qanaqa gaplashamiz? Boshdan qancha bo'lsa telefon qilsin, variantga beramiz. 25 ko'rsatamiz. Yetmaganini kutib turamizda. Nomeringizni aytdingiz, ha? Charchamang, bozoringiz bersin. Ko'ringlar. 2000 puli borga variant beriladi. Qolgani pullarni yig'ovguncha ajdaniga qilib beriladi. Marhamat, 2000 ga Nexia bor. Biz davom etaveramiz. Sizdan akajon bu. Nechchi ekan yili? 99. Sonus donus qanaqasidan? Ochiqmi yo? Ochiq. Xo'p. Sonus ekonomik motor, rul gidravlika bez konditsioner. Metanimiz nechtalik aka? 100 talik bo'ladi aka. 100 talik metan. Qanaqa motor xadovi gapiringchi? Motorlari zo'r aka. Moy yeydimi? Yo'q, yemaydi. Xarajat yo'q deymi? Xadovoy. Xadovoy ham zo'r. Motor xadovi yaxshi. Qayerdagi boshliq mashina? Traxsin. 428 ming probeg. Xo'p, sizdino. Charchagan. Kraska. Kraskasi bor aka. Suyak, oldi orqa udar. Udar.
aldıda kinilalardı bu. Korsan xullas ha. Hammasi ham puliga nisbatan ko'rilaveradi. Bu bitmagan qanaqa bo'ldi? 35 kacha bordi. Bermadingiz 35 ga. Oz qolgandir ha? Qaysi kanda chiqadi aka? Sardorbek ko'z deb qidirasiz akajon. Yere necha ekan? O, tagi. Og'irki. O'ttiz beshni ustiga qo'shib ko'rasizmi bitadi. Variantlarni barter qanaqa gaplashamiz? Bitaveradi aka variant. Boshdan nissin puli bor, qancha puli bor odam telefon qilsa variant bera olamiz. Boshdan 20 dan. 2000 bilan variant chiqaramiz. Yetmaganda qa necha oy uzoqi? 3 oy, 4 oy. 3 oy, 4 oyga. O'zingiz chiroqchidan, ha? Nomer berib qo'ying bizga. 91lik. 530. 530. 03. Mhm. 75. 0375. 5. Rahmat, charchamang. Akalar, marhamat, variantga 2000 bilan yana bitta Nexia bir. Chiroqchida bunaqasi faqat. Bemalol telefon qilaveringlar. Biz davom etaveramiz. Akajon, sizda yil necha ekan? O'yam. Necha yili? 2007. Xo'p, Nexia 1 bilan davom etamiz. 2007-yil. Bu qanaqa sonus, sonus? Sonus. Hop, sonus gidravlikasi bor beskan senler. Metam 80 talik. 80 talik. Qanaqa bunda kraska? Kraska toza aka. Sardorbek o'zi qidirasiz aka. Rahmat akajon. Ko'ringlar, Nexia 1. Xo'p, 1 minut akajon hozir. Tushiraveringlar buni. Xo'p, shipkalar. Bo'ldi boshliq. 256 000. Qo'liklarimiz normal ishlashyapti. Bu kraskasi toza ko'rishyapsiz, ha? Ustasi bilan kraska yo'q. Aka, nechun bersiz bu buni? Kraska toza. Bitmagan qanaqa bo'ldi boshda buni? 7000 so'rayapsiz. 65 ga yo'q ekan. 65 ga bermadingizlarmi? Ko'p qoldimi ora? Kammi yo? Albordan. Qo'shsa 65 ta ustiga ketadi. Qanaqa variant ajana bu? Variant yo'q. Nalichmi? Nomer berib qo'ying bitta. Qo'y raqamni. Aytaring. 91lik. 91lik? 530. 530. 03. Mhm. 75. 03 75. Rahmat, charchamang. Ko'ringlarchi, marhamat. Kraskasi yo'g'idan so'raganlarga marhamat, nomerni olib qo'ydik. Necha ekan akajon yili? Yili? 2007. Yili balandrog'idan. Nexia 1 2007 bilan ko'rsatib davom etaveramiz. Xo'p, Sonus konteyner gidravlika. Metani bor. Ko'ringlar. Qayerdagi mashina ekan? Qamashini mashinasi. Qanaqa motor haydovoy? Moyi ishlari? Moyi yemaydi. Motorlari yaxshi deymi? Chexol, polik, rezin hammasi bo'lgan ekan. Qamashdi-da? Boshdan. Bagajda ochib ko'ringlar. Kraskachi? Kraska bor. Foyiz detal qanaqa deymiz? Nechta bir foyiz mi detal? Assalomu alaykum, birodar, charchamaysiz, ko'rishmasiz, charchamasdan. Obunachilardan xudo xolasi, ya? Mashinalar qimmat, hammasini Surxondaryoga olib ketasiz, nima bola qildingiz? Nima mashina ko'ryapmiz? Nexia. 1 2. Da. Nexia bir normalisdan olaman deganlar qancha bilan kelishsin, bu? Ko'plar rasta deyapti. 5000 bilan kelsa olib ketadi. Topsa bularni 5000ga? 2007. Buni kraskasini xolos oldi. 55 qarshiga mineralni bola qilsam. Yeroraganda, oldi orqa suyaklari. Ko'rishyapsiz, ha? Hop. Bitmagan narxni gapiring, sotmaganingizni. 50 ming beraman, 50. 50 ga sotamizmi? Qanchaga bermadingiz? 48. 48 ga yo'qmi? Nomer berib qo'yinglar. 90lik. 90lik? 866. 866. 3612. 3612. Rahmat, charchamang. Akalar, ko'ringlar, Nexia 1 biz davom etib ko'rsatib o'tiramiz. Nechchi boshlar yili sizda? 2008 bu qanaqa gibridmi? Yo'q, sonusmi? Nish bilaganmi? Bu nima bo'ladi 2008 gibrid? Gibrid.
2008 gibrit gidravlik kazı var 5 benzin. Metan ne işlerik balon? 80 talik metan. Moşna kırdık boşluk. Kamaşını. Kamaşını moşnası. Merhamet. Kuyaşan çıldı ki bana hayat. Kanaka motor kada oy. İşi. Motor kada oy. İşi yok. Cevap. Neksiye kitabla olu koyul gene gene. Kraska. Kraska çaka çıkarsa. Oldorka. Şöyle bu ne? Hangiye vermediniz bunu? 48 bin. 48 satmadınız mı? Nakdı değil mi? 48 nakt. Üstüye koysun da bu masaya bir küsüm ha. Sağ ol olasın. 50 tane üstü satamadım. 50 tipası. Varyantajdan bir oramız mı? Yok. Naliç. Nömer bir oraya gel. 91. 91'lik. 637. 18 0. 18 0 0. Çerçemeyin, o zor versin. Merhamet, neksi bir şıkı boğazları, koruyla. Hekeler, koldan ki gençe. Çırakçı makine bozorudan. Korsup, şurubuttik. Paddeş yakıp durup, kollap durup, yahamege rahmat. Nabattaki acayip videoroluklarda konuşunca deyip kalabiz. Neksi burlarına yakıllap koyamız. Kıskara obası yama acayip videoroluk bol diye ümit tamamen. Olmadı ama ye.